Assalamu alaikum. 2022 yil 22 aprel. Bugun Amerika Qo'shma Shtatlari Xalqaro Taraqqiyot Agentligi, Qishloq xo'jaligi vazirligi va Toshkent Davlat Agrar Universiteti bilan hamkorlikda Yer kun nishonlash marosimini o'tkazdi. Toshkent Davlat Agrar Universiteti prorektori Alisher Hasanov, O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vaziri maslahatchisi Alisher Shukurov, Toshkent Davlat Agrar Universiteti talabalari va xodimlari bilan birgalikda talabalarning ekologik tanlovi g'oliblarini taqdirlash va 2022 yilga Yer kunini nishonlashga bag'ishlangan daraxt ekish marosimida qatnashish maqsadida Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi elchisi Daniel Rezenblum va USAID missiyasi direktori Mikaela Meredit Toshkent Davlat Agrar Universitetiga tashrif buyurishdi. Biz bugun dunyo aholisi qarshi turgan ekologik muammolarning dolzarbligini ta'kidlash uchun bu yerga yig'ildik. Aytib o'tish joizki, biz iqlim o'zgarishiga qarshi hozirdanoq harakat qilishimiz kerak va bu jarayonga yoshlarni jalb qilish juda muhim. Toshkent Davlat Agrar Universiteti O'zbekiston qishloq xo'jaligi uchun kelajak yetakchilarini tayyorlamoqda va bu yoshlar innovatsion yondashuvlar, barqaror qishloq xo'jaligi amaliyotlarini joriy etuvchilari bo'ladi, dedi Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi elchisi Daniel Rezenblum. 2022 yil mart oyida USAID'ning agrobiznesni rivojlantirish loyihasi tomonidan O'zbekiston Qishloq xo'jaligi vazirligi va Toshkent Davlat Agrar Universiteti bilan hamkorlikda butun jahon Yer kuniga bag'ishlangan talabalarning ekologik loyihalari tanlovi e'lon qilingan edi. Tanlov g'oliblari Toshkent Davlat Agrar Universitetining dorivor o'simliklarini yetishtirish va qayta ishlash hamda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini sertifikatsiya va standartizatsiya yo'nalishida tahsil olayotgan Gulxoya Yaxshibekova, Nozima Abdusalomova va Shohruh To'xtasinovlar Toshkent Davlat Agrar Universiteti talabalar shaharchasi atrofidagi daraxtlarni ro'yxatga olish uchun QR kod tizimini joriy qilish loyihasini taklif qilishdi. Universitet hududida joylashgan daraxtlarni QR kod bilan belgilash, muayyan daraxt navlari haqidagi ma'lumotlarni yig'ish va onlayn axborot bazasini yaratish orqali ularning himoyasini ta'minlaydi. Ayollar, yoshlar va boshqalarning iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish imkoniyatlarini kengaytirish muhim ahamiyatga ega, dedi USAID'ning O'zbekistondagi missiyasi direktori Mikaela Meredit. Tanlov doirasidagi raqobat talablariga tanqidiy fikrlashga turtki bergani va ularni ekologik barqaror yechimlar haqida o'ylashga undaganidan xursandmiz. Global fikrla, mahalliy harakat qil falsafasiga amal qilgan holda ushbu amaliy yechimlar avval universitet hududida, so'ngra esa O'zbekistondagi ekologik muammolar hal qilishda butun mamlakat bo'ylab joriy etilishi mumkin, deb qo'shimcha qildi. USAID O'zbekiston hukumati bilan mamlakat iqtisodiyotini diversifikatsiya qilish va hududiy savdo hajmini ko'paytirish, jamoat xavfsizligi uchun jiddiy tahdidlarni, jumladan COVID-19 tahdidini yo'qotish va hukumatning aholi ehtiyojlariga javob choralarini ko'rish salohiyatini oshirish maqsadida hamkorlik qilmoqda.